osmonga qara, qanchalar sog'inganim undan so'ra. Sen bir bor. Mana sevgan yorim, oy jamoli bor. Mana sevgan yorim, oy jamol. Деньги есть. Что, что? Деньги есть. Есть, есть. У тебя много их. Хватит нам надо. To'ying kuni to'yib uxladim. Bezvukka qo'yib uxladim. Nima? Ya ha? Bu uyda kim xo'jayin? Men. Ya prosta so'radim. Ha, qara gözlər.